Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olamining obunachilari. Mana bugun 2026-yil 26-iyul sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video съёмка lar qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf подписаться bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Biz videolarimizni boshladik. Aka, nechi pul ekan qo'zilar? Salom. Zo'rmisiz? Nechi puldan ekan qo'zilar? 3,5dan. 3,5dan. Bari qo'chqorchan bular? Bir joy moli. 3,5 million. Bir joy moli. 3,5 milliondan qo'zilar. Hop, ikkalasi. Qatorlari armanlar ham bor ekan o'rtasida. Bu qancha? 3,5 million. Aka, oling, qo'chqoraman. Bering. Bari qo'chqor bularni. 3,5 million nima aytilishi bular? 3,5ni bahosi kamdir. Bir xotani g'ayri, bir emas. Nechta bu soni bergan? 80 bergan. 80 bo'lsa. Assalomu alaykum. Давай chiqarib tashlab. Mana qo'ylar. Qo'ylar ham baland baland. 45-50 plus taxminan endi bular. Ayting, nomerni ayting. 99 99lik 122 122 95 16. 95 16 ga chiqurasi aloqaga. Ko'zlan, zo'r saralar. Ja, nechi pul ekan bu qo'zilar? 31dan deyapsiz, kam bor. 31dan to'rttadan qo'chqorchami? Bitta urg'ochisi bor. Bitta urg'ochisi bor. Nechi pul so'rashdi qo'chqorchalar? Hozir 39,5 qilyapti. 29,5. 29,5mi? Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? 4dan deyapman aka. Bari qo'chqorchami bular? Bari qo'chqor aka. Bolalar qanday ekan? Bozor so'ram birovnimi? Aka, 34dan so'rayapti. 34dan 3 million 400 so'rab ekan. Ko'zlari sifati yaxshi ekan. 3,5 million. Aka, 99lik 151 151 36 41. 36 41. Ular boshqarasizlar. Sifatli qo'zilar. Nechi pul ekan bu qo'zichalar? Qanchadan ekan? Ha, sotildimi? Qanchada bor ekan bu? Nechi puldan bo'ldi bor ekan? Qo'chqorchami oltimi? Urg'ochimi? Hammasi urg'ochimi? Ikkita urg'ochi bor. Ikkita urg'och, to'rtta qo'chqorcha. 24,5. 2450 bariga olti donasi. Ikkita urg'och, to'rtta qo'chqorcha ekan. Baraka joylardan. Aka, nechi pul ekan bu qo'zicha bu? Qancha deyapsiz aka buni? 3,5 deyapti. Qo'chqorchami? Qo'chqor. Nechi pul so'rab hozir? Birovni 28 so'ra. 28. Peshonasi oq yaxshi ko'raman. Sotilgan ham oqi bor ekan. Buni juda oqi ko'p ekan. Mana buni. Bular nechi pul ekandi? Mana 3 million buni, kam ana bu. shuni aytdi, mana shuni. Har xil. Hamma nima? To'rtta ham qo'chqorchami bular? Ha, to'xtab, ukajon, siz qo'yga olmaysiz. Sizni olmayman, ketavering. Tog'a, nechi pul ekan bu qo'zichalar? Qancha deb qo'zichalar? 2,5 kam bor. Qo'chqorchami bular? Aralash, ha? Qo'chqorcha bo'lsa. Bitta urg'ochi bor. Bitta erkak. Ha, bitta erkak, to'rtta urg'ochisi bor. 2,5 million aytilishi. Kam bor. Nechi pul so'rashdi bozor? 2 million so'rab ekan. Nechi pul ekan bu qo'zichalar? Ha? Qancha ekan? 2,5 egiz. Qo'chqorchami bular? Bir urg'och, bir qo'chqorcha. Bir qo'chqor, bir urg'och, ha? Nechi pul so'rashdi bozor? 1,5dan so'radi. 1,5 so'ragan. Kattagina qo'chqorchasi. Egalarni ham olib ketavering. Ha, yosh. Nechi pul ekandi bu? Cho'chalar. Mana o'zlab turib. Aka, qo'zilar qanchadan ekandi bular? 3,5. Qo'chqor. Bar qo'chqor bular? Qo'chqorchalar. 3,5 milliondan kami bor. Aka, bozor nechi pul so'rayapti bular? So'ram, 33 ta. Bozorlari. Qo'chqor. Bularmi? Hozir. Ular ham sizdanmi? Birga sizlar? Bo'ldi. Bular qanchadandi? Bular 3,5 deyapmiz aka. 3,5 kami bor. Bozor 31dan so'rayapti. 31dan. 3,200 bo'lsa beraveramiz aka. Bari qo'shma. 3,200dan bo'lsa beraver ekanlar. Ayting, nomerni ayting. Ziyan bir uyda 50 ta kattasi bor. Ayting nomerni. Nomerni ayting. 87lik 87lik 087 087 83 26 83 26. 50 ta erkagi 10 ta Aloqaga chiqarasizlar. Kattalari qolgan. Bo'ldi. Bular 3,600. Bular qancha ekanda qo'zilar? 4 milliondan kami bor. Bar qo'chqorcha bular? Qo'chqorcha ekan. Ha. Bozor qancha so'rayapti? 37 dan 3 million 700 so'rab turibdi. Bozorlar ko'rgan, bozor qancha ekan? Bular normal ekan bozorlar. Ayting nomerni akam. 90lik 720 21. Ha, 721 05 12. 05 12. Aloqaga chiqarasizlar. Nechi pul ekan bu qo'chqorchalar? 5 milliondan ekan. 5 milliondan kami bor. Kami. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor har xil aka, savdo. Qancha chiqdi? Savdo bo'lyapti. 4,5 so'rab turibdi ekan. Bir joyga 4,5dan bor qo'chqor katta ekan. Zo'rlar. Shayx qo'chqordan beradi. Shayx qo'chqordan beradi. Qo'zida bu, Shirvozda o'zi bu. Bu nechi pul ekan maydachalar? Maydachalar ham bor. Nechi puldan ekan Ko'p maydachalar? uyga ham bor bundan. 2,5 million so'mdan. Ayting nomerni ayting. 88lik 88lik 317 317 51 52. Mana maydachalar. 51, Kattalari 52. bashuni urib qo'yasiz. Ayting, o'zi kattalari ayting. Kattalari 97lik 97lik 952 952 84 07. 84 07. Katta qo'chqorlar ya bular. Bular qancha ekan qo'chqorlar? Zo'rmisiz? Aka, 4 million 700 dan boqasiz. 4 million 700 dan. Bar qo'chqorcha bular? 4 million 700 mingdan. Nimalarni qarang qo'chqorlar. Aka, bozor nechi pul so'rayapti bular? Ha, yori ketdilar. 4 million 400 dan so'radi. 4 million 400 dan. Ayting, nomerni ayting. 97lik Sizga har doim bo'ladimi bulardan? Bo'ladi. 97 222 222 24 78. 24 78. Mana boshqa ko'rasizlar. Ko'zlar bozor eng oldin shu. Deydilarmi, Ha, go'shtlardan ham bor, ha? Hammasidan bor. Ha, bor. Zo'rmisiz? Mana zo'r. Zo'rsiz. Savdo qilib qo'zilar. Bunda kimga atalgan shu oladi. Nechi pullar ekan qo'zilar? 200 mingda 100 so'm olib qolsa, 4,5 mi? mayliga u bu degan gap bo'lmaydi aka. To'rtta ham qo'chqorcha? To'rtta ham qo'chqor? Urg'ochi, bu cho'g' qo'chqor. Qaysi savdo bo'lyapti hozir? Ha, musulmon aka. Mana bu savdo. Urg'ochisimi? Aka. Hozir bering, tavakkal mol qilishga. Aka, 3200 so'm. Soating. Soating. O'zingizni.